har bitta qilingan qadam uchun yoki har bitta qilinajak qadam uchun keragidan ortiqcha byurokratiya bo'ldi. Bu birinchi sabablardan biri. Ikkinchi sabablardan biri bu o'z sohasiga ko'ra yo'naltirilmaganligi bu. Va uchinchisi e'tiborga olishimiz kerak bo'lgan muhim bo'lgan aspektlarimizdan biri bu moliyaviy jihatdan bo'ldi. O'sha spektrlar bo'yicha qarilar o'zini yo'qolib qolgandek his qilishdi. Ya'ni chetda tahsil olib kelgan har bir yosh o'zini yo'qolib qolgandek, o'zini o'rinsizdek his qilishni boshladi. Bu hamma jamg'armalarda o'z faoliyatini qanday yuritgandan yoki haligacha yuritishdan qat'iy nazar O'zbekistonda o'sha chetda tahsil olgan oliy ma'lumotli har bir kadr uchun diplomiga o'zini o'qigan sohasiga yarasha kasb, hunar, ish joyi topib berish masalasini avvalambor hal qilish kerak bo'ladi. Yosh kadrlar, ya'ni Amerikada, Yevropa davlatlarida tahsil olgan yoshlarning barchasi qaytishini o'ylab ko'radigan bo'lsak, bu juda ham katta yutuq bo'ladi albatta. Chunki dunyo standartlari asosida ta'lim olgan yoshlar albatta O'zbekistonda o'zlari ko'rgan narsani qilishga harakat qilishadi. O'sha metodlarda, o'sha usullarda tatbiq qilishga harakat qilishadi. Yosh kadrlarga shu metodlardan foydalanib bir o'zgarish qilishga imkoniyat yaratib berish kerak. Ya'ni hozirgi mavjud bo'lgan har bitta bir nima desak bo'ladi, bajariladigan ishlarni byurokratik tizimiga o'zgartirish kiritish kerak yoki tamomila qaytadan xuddi shu tizimni qurib chiqish kerak. Ya'ni tizimdan bir ma'lum bir effektiv bir o'zgarish bo'lmasdan turib, biz kadrlarni chaqirishimiz yoki kadrlarda bizni shu kadrlar yetishmayapti, kadrlar bo'lganda bizda o'zgarish bo'lardi degan fikrni berishni o'zi manimcha noto'g'ri bo'lardi. O'zgarishlar bo'lmadi demaymiz, o'zgarishlar bo'ldi, haligacha qaysidir ma'noda bo'lyapti, ko'ryapmiz, lekin negizgi o'zgarishlarni haligacha ko'rganimiz yo'q. Asosiy o'zgarishlar tizimda kuch ishlatar tizimda deymizmi yo bo'lmasa asosiy davlat bo'g'inlari bo'lgan tizimlarda haligacha negizidan o'zgarish bo'lgani yo'q.